Assalomu alaykum, qo'y, qo'zi, qo'chqor ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana bunaqangi Hisori zotli qo'zi, qo'chqor sog'liq ishqibozlari. Navbatdagi qo'zilarimiz, akalar, soni 5 dona, yosh oyliklari 3 oy, 4 oylik atrofida. Uchtasi qo'chqor, ikkitasi urg'ochi. Akalar, idishlari sinovdan o'tdi. Yana bir hafta 10 kunga sinov bor. Behijolat aloqa chiqaverasizlar, akalar. Buni bo'ladigan joyi, akalar, bitar joyi 2 300 000 so'mdan bir joyga bo'lsa, barakasini aytaveramiz. Qo'chqor, uchta qo'chqorni olaman degan akalarga 2 400 000 so'm. Ikkita urg'ochi bo'lsa 2 200 000 so'mdan ketaveradi, akalar. Mana. Hammasi tikka dumba, yorma dumba, go'zal variantida. Xolos, aloqa chiqaverasizlar, akalar. O'zlarimiz sog'lom olib boqasiz, xolos. Xudo xohlasa. Chiroyli baraka topadigan go'zallariga, akalar. Cho'jon. Ko'ra. Aloqa chiqaverasizlar, akalar.